Assalomu alaykum. Sifatuz kanalining obunachilari, Xudo xolasa bugungi navbatdagi videomizda 360 ga 1,5 lik qo'yxonalarimiz va sotilgan qo'yxonalarimizni qisqacha bitta обзор qilib video qilib beramiz. Xato nuqson kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Bu qo'yxonamizga keladigan bo'lsak, uzunasi 360, yig'ishtirib taklanadi. Ramalari 5 ga 3 profildan bo'lgan. Oldi tomonlari 3 ga 2, aylana atrof stoykalar konteyner, yig'ishtirib taklanadi, pollari sasna. O'rtacha 2 tonnagacha qo'ylar ko'taraveradi. Bu qo'yxonamiz ikkita ikkitadan 6 ta to'siqlarini olib qo'ysak 9 tagacha qo'ygan mo'ljallangan qo'yxonamiz narxi xo'p 4 million 4 million 600 ming so'm chiqyapti. Bu navbatdagi qo'yxonamizga keladigan bo'lsak, bu qo'yxonamiz ham materiallari hamma yo'g'i bir xil. Bu qo'yxonamiz овощи li varianti. 10 tagacha qo'y ketaveradi. 5 ta 5 tadan 10 ta to'sig'ini olib qo'ysa 12 tagacha qo'y ketaveradi, katta kichikligiga qarab. Bu qo'yxonamizning narxi 4 million 600 ming so'm. Bu qo'yxonamizga keladigan bo'lsak, 2,5 metrga 1,5 metr, ikkita ikkitadan 4 ta qo'y ketadi, yig'ishtirib taklanadi. Ramalar, buni ham materiallar aytib o'tganimizdaqa bu qo'yxonamiz ham 2 tonnagacha ko'taraveradi. Доставка xizmatlari yer yuzi bo'ylab bor, kelishilgan holda aloqaga chiqishaveradi. Bu qo'yxonamizdan bitta qaqirga sotildi. Bu 3 million 400 ming so'mga chiqib ketyapti. Qaqirga доставка qilib yetkazib beriladi. Bundan tashqari yana 3 metrga 1,5 metrlik qo'yxonalarimiz bor. 3 ta 3 tadan 6 ta to'sig'ini olib qo'ysa 7 ta 8 tagacha ketaveradigan qo'yxonamiz. Bu qo'yxonamiz narxi 3 million 800 ming so'm. Bularni yana so'rashadigan bo'lsa, yerdan polgacha 45, poldan tepasi 1.5, pol taxtalari sasna, orasi 2 santimetrdan ochilgan. Go'nglar umuman turib qolmaydi. Bu qo'yxonamizga keladigan bo'lsa, bu qo'yxonamiz ham 4 metrga 1,5 metrlik qo'yxona. Bu ham yig'ishtirib taklanadi. Buni narxi 4 million 600 ming so'mlik variantda. Endi bu yerda juda injig'idan bor aka. Bu injig'ini oladigan bo'lsa, нержавейка li. 1,5 metrga 1,5 metr нержавейка. Ochaylik. Plastmassa. Plastmassali, нержавейка li. Oxirida musor qolib ketsa aylanib to'kilaveradi. Balon bor, tom bor. Narxi 6 million so'm chiqyapti. Bu qo'yxonamizga keladigan bo'lsak, uzunasi 1,5, eniga ham 1,5, 2 dona qo'chqor tashlab qo'yib yemlayman deganlarga ikkita qo'chqorga mo'ljallangan bu qo'yxonamiz narxi 3 million so'm, poli plastmassali bo'lgani sababiga 3 million so'm chiqyapti. Bu qo'yxonamizga keladigan bo'lsak, uzunasi 4 metr, eniga 2 metr. Bo'ylari oyimga tobimlariga tegib qolmaydi. O'rtacha bunga 15 tagacha qo'y ketaveradi. Bunimizni narxi 6,5 million so'm chiqyapti. Доставка lar kelishilgan holda yer yuzi bo'ylab bor. Aloqaga chiqaverasizlar, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana bu mashinamiz Xudo xolasa qaqriga chiqib ketyapti. Shopir aka oq yo'l, gazini bosing bo'lmasam. Elga xizmat oliy qimmat. Sifatli ish sal qimmat. Benden bu kadar. Tatilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah. Sog' bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Bundan-da to'liqroq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Sifatuz.